ziynati diydor ko'ngil himmati u bilandir qiymati diydorlashib turaylik diydorlashib turaylik insoniylik ziynati diydor ko'ngil himmati u bilandir qiymati diydorlashib turaylik diydorlashib turaylik do'sti yaqin sinfdosh uzoq yaqin qarindosh sevib sevilgan jondosh diydorlashib turaylik diydorlashib turaylik sevib sevilgan jondosh diydorlashib turaylik diydorlashib turaylik diydor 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 shirin diydorlashib turaylik diydorlashib turaylik Jaloliddin ukamizni bugun dasturga qo'shdi. Ilohim o'zi sharmanda qilmasin. Namanganda yashayapti. Namanganda ijod qilgan Kamoliddin akamdan keyin mana shu Jaloliddin mana shu yerlarda yakkaxon konsertini qo'yapti. O'zi adashtirmasin. Parvardigor olamdan so'raymiz. Avvalo ota-onangizni ruh qo'llasin. Pir ustozlarni ruh qo'llasin. Ilohim sizdan keyingi qolgan namanganlik barcha san'at qo'llaymasligini nasib qilsin. Konsertni zo'r o'taysiz. Omatingizni bersin. Omatingizni bersin. Omad. Assalomu alaykum, hurmatli aziz muhtaram tinglovchilar. Yodingizda bo'lsa, bundan 10 yil muqaddam Jaloliddin Usmonov O'zbekning qizlari degan Turkiston san'at saroyida konserti bo'ldi. Mana 10 yildan shag'i qalbimdagi singillarim deb nomlangan konsertini Istiqlol san'at saroyida beryapti. Jaloliddin akani ulkan muvaffaqiyatlar tilaymiz. Sog' bo'lsin. Xalqimizni doim zo'r qo'shiqlar bilan ta'minlab yursin. Administrator Odil akamga ham oltariqliklar nomidan o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Xalqimizni doim zo'r qo'shiqlar bilan ta'minlab yursin. Hurmat bilan Muhammad Sodiq. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrli mehmonlar. Assalomu alaykum hurmatli san'at ixlosmandlari, yaxshi qo'shiq shaydolari. Sizlar bilan yana bir bora sog' salomat, qatordan xato bo'lmasdan qalblarimizga xursandchilik sig'ib,
diydor ko'rishib turganimizdan behad xursandmiz. Qadamlaringizga hasanot, barchangiz xush kelibsiz azizlarim. Sog'inchlari olamning qo'shiqdadir, qo'shiqda. Duolari onamning qo'shiqdadir, qo'shiqda. Kim sevgining ko'yida, kimdir vatan o'yida, yurt tuprog'i bo'yida, qo'shiqdadir, qo'shiqda. Chin mehnat taronasi, istiqlol koshonasi, adolat nurxonasi, qo'shiqdadir, qo'shiqda. Dunyo qadar bardoshim, havasdadir qardoshim, toliyi bor yurtdoshim, qo'shiqdadir, qo'shiqda. Aziz do'stlar, siz bilan biz bugun bu yerga qo'shiq tinglagani keldik. Shunchaki qo'shiq tinglagani emas, ko'nglimizga manzur bo'lgan, o'zimiz qalbimiz bilan intilgan qo'shiqni tinglagani keldik. Yana shunchaki qo'shiq tinglagani kelganimiz yo'q, balki o'sha o'zimiz yaxshi ko'rgan qo'shiqni o'zimiz muxlisi bo'lganimiz, sozandamiz, xonandamiz, san'atkorimizni o'zidan eshitgani keldik. Demak, bugun hammamiz uchun qo'shiq bayrami deb bemalol aytishimiz mumkin. Men sizlarni olqish va qarsanglaringiz bilan sahnamizga vodiyning yana bir xushovoz xonandasi Jaloliddin Usmonovni taklif qilaman. Marhamat. Tuprog'ing oltinga teng bo'lgani rost, senda baxt gullari ochilgan qiyg'os. Madhingni kuylayman chin farzandlarga xos, odamdek mehribon buyuksan vatan. Izg'irinda o'z bag'rini yoqqan shu yil, ko'ksimga baxt tumarini taqqan shu yil. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. O'zgalardan bu yurtim kam bo'lmas sira, farzandlari nomardga bo'y egmasra. Labzi halol elimga ko'z tegmasina, canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. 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 Bu zeminde ulug' beklar o'sayotir, mard o'g'lonlar qaddi tiklar o'sayotir. Kuch qudrati temurdeklar o'sayotir. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. Samarqandu Buxoroni bilmaydi kim, ko'rmak uchun qay yurtlardan kelmaydi kim. Bobur chekkan g'amga tilmaydi kim. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. Al Farg'oni Marg'inoni izdoshman, babam Qodiri cho'lponlarning yurtdoshiman. Qarang menga, men o'zbekning quryoshiman. Canım fida şu yurt üçün, vatan üçün. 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 Canım fida şu yurt üçün,
uchun, vatan uchun. Jonim fido shu yurt uchun, vatan uchun. Avvalambor assalomu alaykum aziz. Mana shu Istiqlol saroyiga bizni deb kelgan aziz mehmonlarimiz, hammalaringizga chin yuragimdan juda ham rahmat deyman sizlarga. Mana shu qishli qorovli kunlarda shu uzoq yo'llardan shu vaqtlaringizni ayamay kelganlaringiz uchun boshimiz yerga tekkuncha ta'zimdamiz. 2015-yil keksalarini e'zozlash yili deb e'lon qilindi. Qarisi bor uyini parisi bor deydi. Shu baxtimizga o'sha ota-bobolarimizni qadriga yetib shularga faqat bularga Allohdan uzoq umr tilaylik. Mana shu o'sha keksalarni e'zozlash yiliga biz ham bir yangi qo'shiq qilganmiz. Otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi degan qo'shiqni sizlar uchun havola qilamiz. Senga havas bilan qaraydi kimdir, baribir o'zingdan ko'ngling to'lmaydi. Senga havas bilan qaraydi kimdir, baribir o'zingdan ko'ngling to'lmaydi. Ming bir yumush bilan shopasan, lekin otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Go'yoki dunyoning bari tashvish senga qarab qolgan, sensiz bitmaydi. Aslida sen bilan kimning bor ishi, otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Aslida sen bilan kimning bor ishi, otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Ku otangni Xudo, sening umring qancha hech kim bilmaydi. Bog'lab bermagan ku otangni Xudo, sening umring qancha hech kim bilmaydi. Didordan baxt yo'q-ku, ammo otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Didordan ortiqroq baxt yo'q-ku, ammo otangni ko'rgani
vaqting bo'lmaydi. Bilasan bilib g'animat otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Barini bilasan bilib g'animat otangni ko'rgani vaqting bo'lmaydi. Davring ham o'tadi, davron ham o'tar. 100 yil ursang ham qaytib kelmaydi. Kun kelib armonlar yoqangdan